uzoq masofadan kuchli zarba bilan kiritilgan golmi yoki chalqancha usulda akrobatik golmi? Akrobatik gol. Eldor Mustafoyevmi yoki Davron Fayziyev? Davron Fayziyev. Va so'nggisi, buni bermasan bo'lmas, Messi yoki Ronaldo? Messi. Nimaga? Messi kuchliroq. Sizni Ronaldo muxlisi sifatida menda qanaqadir tushuncha paydo bo'lgan. Yo'q, hozir Messi. Futbolchi sifatida Messi kuchliligi Ronaldo uchilar ham tan olishadi buni.